Onajon, ishga ketyapman. Ha, Uylarni sipirib, idish tovoqlarni yuvib, qozonga ovqat tashlab qo'ying. Ishdan Ha. kelganda birga ichamiz. Mayli, qilaman hammasini. Bilaklarimni shimarib, paxtalarni baylab qilaman. Kirlaringni ham yuvib, chayib, ilib qo'yaman. Yana nima qilay? Yana. Toza bo'lsin-da, kirlar toza yuvilsin. Ha, mayli. Dazmol urib qo'yaman, dazmol. Kir mashinada yuvmang, Ha. qo'lingizda yuving. Qo'limda yuvaman-da, qo'lim bor-ku. Qo'lim bor. Endi yana nima deysan endi? Yana kami bormi? Bor-da. Огород ga gul ekish kerak ekilmagan joylariga. Огород larni chopishim kerak. Kerak bo'lsa, o'zing chopgin. Kerak bo'lsa, qozoningni